Meditsina hayratda. Kampirdan tortib yosh qiz, qayoqqa qaramaylik, jin kirdi degan tashxis. Oila, ro'zg'or ketdi, yiqqani qolsa tugab, bunga ham tashxis bitta, jin kirgan degan sabab. Xotin arazlab ketsa, borish kerak jinchiga. U tasdiqlab beradi, jin kirgandir ichiga. Er ham sodda, domanda, oq sho'rlikni yedilar. Unga jin kirmaganda qanday totuv edilar. Mashinani haydolmay, devorga olsa urib, bunga ham jin aybdor, markabga olgan minib. Ibodat o'lda-jo'lda, bahona ham tayyordir. Jin kirgan deydi menga, bu jin juda ayyordir. Jinchiga ham kun tuqqan, hammada jin ko'radi. Pulingni olish uchun yuzingga tupuradi. Bosh og'risa jin kirgan, tish og'risa jin kirgan, hatto jinga jin kirgan, hatto kalni jin urgan. Xullas, barcha hayratda. O'smirdan tortib yosh qiz, qayoqqa qaramaylik, jin kirdi degan tashxis. Jinlar olami hayron, bizga qarab turgandir. Kim she'rni tarqatmasa, unga ham jin kirgandir.